Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli Qozog'iston xalqi. Har bir joyda o'ziga yarasha mard insonlarimiz bor. Bilasizlar, har bir joydagi yetimlar, muhtojlar, mazlumlar siz bilan bizga omonat. Bugun mana shu Qozog'iston rayonidagi Muslima sinimiz, ya'ni 20 ga ham to'lmagan sinimiz shunda bizi xalqqa muhtoj bo'lgan holatda Hindistonda yotdi. Hurmatli Qozog'iston xalqi, bizi ko'rib turganlar, shu videolarni butun Qozog'iston xalqiga yetib borishlikka sababchi bo'linglar. Alloh taolaning huzuriga borganda shu amallarimiz bilan ham ajillanalik. Sababi bu sinimiz Qozog'istonda yashab, madrasalarda o'qib, Alloh va Rasulining Qur'onlarini yodlab, qarang, Allohga ibodat qilib yurgan sinimiz bugun shunday Allohning sinovi bilan Hindiyada siz bilan bizni yordamimizga muhtoj bo'libdi. Men bilamanki, har bir joyda, ya'ni Qozog'iston xalqida mard opalarimiz, akalarimiz, ukalarimiz bor. Kelinglar, shu sinimizga befarq bo'lmasdan, oz bo'lami, ko'p bo'lami, kimda qanday mumkinchilik bo'ladigan bo'lsa, yordam beraylik. Ma'lumot uchun +996 704 79 74 79 telefon qilsanglar, manzillarini, adreslarini, o'zini, akasini, otasini nomerlarini beramiz. U insonlarni uyida sotayin desa hech narsasi qolmadi. Hozirgi kunda shunday holatda yotibdiki, hech kimni boshiga bunday holat kelmasin. Yo'qchilik sababli qancha-qancha bolajonlar yetim qolyapti. Yo'qchilik sababi qancha-qancha insonlar farzandlaridan ayrilyapti. Allohdan umid qilaylik, hech kim farzandim, otam, onam deb yig'lamasin. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh.